Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka opa-singillarimiz. Do'stlar, bugun Domodedovo aeroportiga kelgandik. Qisqacha hozir o'zimizni ishimiz bilan kelgandik. Yo, ozgina bo'lsa ham sizlarga informatsiya berib o'tib ketamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'rishingiz mumkin. Iloji boricha hozir videoni boshida aytib qo'yay. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz ssilkasi bor. Albatta o'tib obuna bo'ling. Telegram kanalimizga barcha reyslarni ham kunda davomida tashlab boramiz. Va YouTube kanalimizga ham albatta obuna bo'ling. Ko'pchilik obunasi ko'ryapti. Pastda video pastda kimda qizil yozuvda bo'lsa, podpisatsiya. Albatta bo'lsin, YouTube kanalimizga obuna bo'lishingizni so'raymiz. Ichkarida menyusalar ko'p. Registratsiyadan o'tayotganda iloji boricha, masalan, siz registratsiyadan o'tadigan joy to'g'ri eskalator bor. O'sha registratsiyadan o'tganingiz bilan o'sha to'g'riga turib oladi. Shtobi o'sha yerga borishingiz biladi, o'sha eskalatordan zona B'ga chiqishingizni. O'sha yerda ushlab ko'pchilikni tekshirishi mumkin. O'shanga registratsiya, masalan, mana shu to'g'rida bo'layaptimi? Ana shu yerda menga turibdimi? Registratsiyadan o'tib, to'g'ri dal shu neroqqa boring. Eskalatordan chiqmasdan neroqda yana eskalatorlar bor, o'sha yerdan chiqib ketishga harakat qiling. Albatta kanalimizni kuzatishda davom eting. YouTube kanalimizga albatta obuna bo'ling, vatandoshlar. Ko'pchilik obunasi ko'radi. Kimda video pastda qizil yozuvda bo'lsa, podpisatsiya albatta o'tib obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Aeroportda odam juda gavjum, ichkarini qo'yaverasiz. Ichkarida vapshi odamlar ko'p. Melisa bor, prosta qo'rqmaslik kerak, qo'rqmasdan shu normal bo'lib, shu stri bo'lib, sizni kakutda hamma narsangiz bor, любой nali nima desa bo'ladi, chochvorsa bo'ladigan darajada spokoyni ko'ngilli keng qilib boring, yaxshi niyat qilib, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Unaqa panikaga o'xshab bir podozritelniy bo'lib yursangiz, kelib ushlashi mumkin. Registratsiyadan o'tgandan keyin ham o'sha registratsiya bo'layotgan joyi to'g'risidan eskalatordan tepaga chiqmang, zona biletga. Iloji boricha registratsiyadan o'tib, u chekaroqqa borib, aeroportdan nariga chekaroqqa yo bu chekaroqqa borib, o'sha taraflarda ham eskalator bor. Bemalol tepaga chiqib ketsangiz bo'ladi. Katputta siz u yoqqa ketmayotganday bo'ling, o'zingizni neroqqa borib, sal panaroq joylarga borib, tepaga chiqib ketsangiz bo'ladi. Eslash to'g'ri, odamimiz ham bor, vapshe dokumenti yo'qlar bo'lsa, aeroport ko'chasidan olib, ichkarigacha kirgizib, normalni jo'natib yuboradigan odamlarimiz ham bor, albatta qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Mana hozir odam vapshe gavjum, hozir ichkariga qarab kirib boramiz. Mana bu yerda hozir boshlanadi havo yo'llariga registratsiya. Qo'shimcha bagajni mana shu ko'rib turgan joyingizda eng chekkada havo yo'llarida qayd registratsiya bo'layotgan bo'lsa, mana shu eng chekkada qo'shimcha bagaj sotib olishingiz mumkin. Undan tashqari, любой odamga havo yo'llariga qattan bilet olgan bo'lsangiz ham 3000 rublga o'zimiz ham yana bitta qo'shimcha bagaj olib berishimiz mumkin. Bemalol qo'ng'iroq qilib, xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Yana undan tashqari, aeroportga kim dokumenti yo'qlar bo'lsa, qo'ldan kelgancha odamimiz bor, kutib olib kirgizib qo'yishga harakat qiladi. Mana bu yerda O'zbekiston havo yo'llariga registratsiya jarayoni boshlanadi. Hozir 23:00 da uchadigan reys. Dokumenti yo'qlar, iloji boricha hushyor bo'lib, shu stri bo'lib, qo'rqmasdan o'zingizni yaxshi tutib kelib o'tib ketsangiz bo'laveradi. Pasportni bagajdan topshirgandan keyin ikkinchi etajga chiqasiz eskalatordan. Mana bu yerda ikkinchi etajda o'zi ko'rsatib qo'yilgan zona bilet. Mana shu yerdan ichkariga kirib ketasiz, shu bilan samolyotga chiqasiz borib, pasportni kontroldan o'tib. Aeroportda odam gavjum, iloji boricha registratsiya bo'lgandan keyin o'sha to'g'ridan eskalatordan chiqmaslikka harakat qiling, sal chekaroqqa borib, neroqdan boring, yo'l to'g'risidan chiqsangiz o'sha to'g'riga ko'p militsiyalar turib oladi, papal bo'lishingiz mumkin. To'g'rida tekshiryapti. Bu yoqda ham turibdi. Iloji boricha shu registratsiyadan o'tib to'g'ri kelmasdan eskalatorga. Neroqlarga boring, to'g'ri o'sha yerdan chiqib keting borib. Kamroq militsiyaga uchrashingiz mumkin.